Noshukurlik qilganman. Noshukurlik emas, nonko'rlik desa ham bo'ladi. Chunki qanday tushuntirsam hozir sizga? Ana oddiy misol aytaman. Oddiy bir o'ylab ko'ring. Hammamiz aytganmiz-da. Onamizga, otamizga "Siz menga nima qilib berdingiz?" deymiz. Ya'ni do'g'irib aytamiz, noliymiz, noshukurchilik qilamiz. O'zi pul bermayapsiz, kim nima qilmayapsiz, bitta kiyim olib bergansiz, minnat qilasiz. Ota-ona qachongacha sizni 40 yoshingizgacha boqish kerakmi? U bo'ldi, agar ota-onangiz bo'lmasa, siz bo'lmardingiz ham kerak bo'lsa. Lekin shunday ham nima deymiz? "Menga hech nima qilib bermagansizlar, men o'zim qilganman." Bitta mashina olamiz, otaga mashina yo'q, lekin o'zimizga mashina bor. "Ishladim oldimda, siz qilib bera olmagandan keyin", deymiz. Man ana shu umuman tushunmayman. Keyin qanday orqa ketaveradi-ku ishlari. "Nimacha o'xshamayapti?" deymiz. "Nimacha o'xshamayapti ishim? Nimacha o'xshamayapti? Man misol uchun nima qilganim yo'q, bir kishini haqqini yeganim yo'q-ku, kim nima?" Qanday sen haqqini yemading? Ota-onangni haqqini yegan-ku. Qachon oxirgi bor? Oddiy misol, oxirgi bor qachon uyimizdan ertalab turib, misol uchun, birga ota-onamiz bilan завтрак qildik? Yo bo'lmasa onamizni duomizni oldik. Ishoning, onani duoni har ertalab onadan duoni shunday olib ketaylik, ishni yurishini ko'rasiz. Shunday baraka, fayz kirishini ko'rasiz. Har bitta topgan pulingizdan, oddiy misol aytaman, oddiy misol. Bir kunga misol uchun qancha расход qilasiz? O'ldim deganga 100 ming, 200 ming расход qilasiz. O'ldim deganga taksiga ketadi. O'shani 20 ming so'miga 2 dona meva oling, 2 dona non oling, bir dona shokolad oling. Shundan uyga kirib boring. Ishoning, onangiz qanday xursand bo'ladi. Juda. Lekin biz o'sha ishlarni qilmaymiz. Chunki uyga bormaymiz biz, tushunyapsizmi? Yurimiz ko'chadagi mehribonlar bilan. Chunki borda hozir siz yoshsiz. Mehribonlaringiz ko'p, родной laringiz ko'p, jigarlaringiz ko'p. Uydagi jigarlar esdan chiqib qolgan. Ishoning, shunday pushaymon yeysiz. Shunday pushaymon yeysiz. Juda kech bo'ladi.